O'tgan safar 7 million 500 ming so'mlik mebelimizni boshqacha rangda olib chiqilgan. Bundan ham xarid qilishinglar mumkin. Taylariga keladigan bo'lsak, taylari 4 fasllik, hamma yo'l kirib ketadi, xudo xohlasa. Chekalariga keladigan bo'lsak, 100% stanokda bosilgan кромка lar. Mexanizmlarga keladigan bo'lsak, 120 kilolik mexanizm qo'yilgan, xudo xohlasa. Matraslari ikki tomonlama matras. HB matras bo'ladi. Размер larga keladigan bo'lsa, 220 ga 170 matrasini o'zi bo'ladi. Размер ga keladigan bo'lsa, спальник ni uzunligiga 230 ga 190 santimetr спальник ini o'zi bo'ladi. Kala taraflari полный мочалка dan ishlangan bo'ladi, aka. Ha, mana bunaqa стойка lar qilingan bular. Mana bu plafoni ham ichidami Xudo birga? xohlasa, ichida, aka. Ikkalasi ham birga ketadi. Gullari qoladi xolos. Ikkala tumbasini размер iga keladigan bo'lsak, 45 santimetrdan joy egallaydi, aka. Xuddi shunaqa секретный tortmalari bor. Ikkitadan yana qo'shimchasiga tortmasi bor. Oralarini ko'rsatib qo'yasiz, светильник largacha qo'yib qo'yganmiz, aka. Bonusiga stolchiklari. Trimosini размер iga keladigan bo'lsak, 1.30 santimetrga, uzunligiga keladigan bo'lsak, 2.7 santimetr. Bu taraflarga keladigan bo'lsak, parfyumeriyalar qo'ygan, ancha katta ishlab qo'yganmiz. Ikkitadan shunaqa tortmalari bor. Yana bir Ruchkalari yana bir temir. Qulayligi bor ekan buni. Bemalol mana yotgan joylarda pultda boshqarsanglar bo'lar ekan mana. Pult o'chib yonadi, aka. Taylarida ikkitadan xuddi shunaqa ballari bor, aka. Buni ham ichiga ancha narsa tiqib yuborsa bo'ladi. Narxi 7 million 500 ming so'm. Vodiy bo'ladi, доставка, установка si ichida qilib berildi deyapti. Shkaflari. Мужской taraflari bo'ladi. Oshna moshalari 5 talik. Ruchkalarga keladigan bo'lsak, 1 metrlik турецкий ruchka. Bu taraflarga keladigan bo'lsak, seyflarimizgacha bor. Tagida mana qo'shimchasiga tortmalarigacha ishlab qo'yilgan. Bu taraflarimiz telpak qo'yadigan tepada shunaqa narsalari ham bor, aka. Eng qiziqtiradigan yeri, O'zbekiston bo'ylab доставка larimizni ham yo'lga qo'yib qo'yganmiz. 8 million 400 dan bemalol aloqaga chiqishaveradi, aka. 8 million 400 ming so'm, O'zbekiston Respublikasi bo'ylab. O'zbekiston bo'ylab. Xo'p, Xo'p. vodiy ichiga 7 million 500 ming so'mdan. Esdan chiqmasin, bir oy ulgurib qolinglar. Soni chegaralangan, muddati bir oy.